Bularni hammasi shundan keyin bo'layotgan ish. Tushunmasam? Aka. Ha. Anavi Ziynatuling mozorda yurganmish. Jinnixonadan kim chiqardi-ku uni? Ziynatulni jinnixonadan kim chiqardi? Qizi kelib bir kunga ruxsat so'radi. Men qara, qizi tugul xudosi kelsa ham chiqarma demaganmidim. Ziynatulni turmada o'sha jinnixonadan kirib ketish kerak. Ketdik. Atrofingdagilar kim? O'zbeklarmi yo o'sha yoqda orttirgan qalang'i qasanglarmi? Agar o'zbek bo'lmasa, yo'qot hammasini. Tushundingmi? Hosil nodon bola. Bir baloni boshlasa oqibati yomon bo'ladi. Hosilni faqat siz yo'lga solishingiz mumkin. Yana bir og'iz gapim bor. Sizlar ham eshitib qo'yinglar. Giyohvandchilikka umuman aralashmayman deb so'z berasan. Agar ikkoving bir ish qilganingni bilsam, mendan xafa bo'lma. Xafa bo'lma. Qarorimiz shunday bo'ldi. Xafa bo'layotganim yo'q. Ustoz otangdan ulug' degan gap bor. Bekam menga ustoz. Sizlar nima desanglar shu. Zavodda ishlar qalay ketyapti? Sekin-sekin bo'lyapti. Shu zavodinglar dunyoga mashhur bo'lishi mumkinmi? Katta foyda keltirishi mumkin. Yo, siz meni tushunmadingiz. Foyda emas. Zavodni o'zi mashhur bo'lishi mumkinmi? Mana masalan aytaylik, Porto, Napoleon darajasiga chiqishi mumkinmi? Nega chiqmasin? Portidan, Napoleondan oshib ketishimiz mumkin. Men yangicha vino olish usulini taklif qildim. Portugaliyaliklar juda ham qiziqib qolishdi. Birinchidan, zavoddagi ishchilar soni 3 dan 2 ga qisqarishi mumkin. Ikkinchidan, ishlab chiqarish hajmi 3 barobarga oshib, mahsulot sifati jahon standarti darajasiga ko'tariladi. Biz zavodni sotib olamiz. Men zavod borligini bilasiz. Shu zavodni Asadbek sotib olmoqchi. Menimcha buni amalga oshira olsak, hammamiz uchun juda katta foyda keltirishi mumkin. Bu ish esa faqat Asadbekning qo'lidan keladi, xolos. Sabr qil. Zaynab o'g'lab ketish vahima qilma. Dugonalardan bittasi notanish odamni 06 ga bosib olib ketishdi deb. Mahmud, sen aytasan buni. Men ayta olmayman. Nega? Chotingda bezing bormi? Bilasan-ku bunaqa gaplarni ayta olmayman. Kelyaptilar. Ha, nima gap? Votqa? Qizingizni o'g'irlab ketishibdi. Zina nomersiz 06 ga bosib olib ketish. Jamshid shaharni titib tutsin chiqaryapti. 1-2 soatdan keyin topilib qolar. Kimdir menga urush e'lon qilibdi. Nima bo'ldi? Agar qizimni sochidan biron tolasi uzilgiday bo'lsa, o'zidan ko'rsin. Bizani bolalar aloqasi yomon bo'lgan. Aniq bilasanmi? Aniq. O'yin boshlanibdi. Kim bor? Labay aka. Menga qara. Jamshidga ayt, otarchini qayerdan bo'lsa ham top kelsin, tushundingmi? Yer tagidan bo'lsa ham top kelsin, bor. Paytavangga qurt tushganga o'xshaydi gapir. Yorilsangchi bunda. Yo mendan boshqa dardlashadiganing bormi? Qizimni o'g'irlab ketishdi. Bilmadim. Topildi. O'zlari tashlab ketishibdi. Xudodan qaytibdi. Sen maishat qilgan qizlarning ota-onasi senga o'xshab ezilgandir, Xudoga nola qilgandir. Xudo bor. Og'zingga qarab gapir. Mana maishat qilganimni ko'rganmiding? Ko'rib nima qilaman, eshitganman, hamma gapiradi. Hamma gapirsa ishonaverasanmi? Suday. O'zingni bos. Sen qilmagan bo'lsang bu ishlarni shotirlaring qilgan. Sen odamlarni ko'ziga bo'ri bo'lib ko'rinasan, yesang ham, yemasang ham baribir ozib qol. Haydar aka. O, maraz, shu yerda ham iflos qilyapsanlarmi? Yo'qot hammasini. Tezda yo'qot. Aroq zavodining direktori keladigan kuni ham bor ekan-ku. Men qara, jahli chiqqanda ko'ziga ko'rinmaslikka harakat qilgin. Unga ayt, o'sha zavoddan olib kelsin. Assalomu alaykum. Yaxshi. Chiq, chiq. O'shani kutib tur. Haydar, san bu yoqqa kel. Nima? Bu iflosni nima qilganini bilasanmi? Agar biror narsa qilgan bo'lsa, uni o'zim tinchitib qo'ya qolaman. O'zingni bos. O'lik cho'loqmidi? Men qayerdaman? Yurgizib ko'rdimmi? Bitta o'lik topish kerak deding. Topib keldim. Endi meni boshimni og'ritma. O'xshamagandan topibsiz.